Ishtaha ochsangiz, qo'shnilar darrov yugurib chiqadigan mazali salat tayyorlaymiz. Ikra tayyorlamaysizlar endi. Baqlajondan faqat ikra qilavermasdan, shu mazali salatdan albatta tayyorlab ko'ring. Mazasi bomba bo'ladi o'zi ham. Barcha mahsulotlarni yirik shaklda to'g'rab olamiz. Idishga 2 cho'mich yog' solib qizdirib, piyozni sal o'ldirib qovurib olamiz. Qizil болгарский va ko'k болгарский ni solib qovurib olamiz. Чеснок bilan ozroq tuz solib, bitta qovurib, baqlajonlarni solib qovurib, pomidorlarni solib, ezilib suvi chiqqandan keyin чеснок ni qolgan yarmini solib, ko'pgina ko'katlar, bitta dungan garmdori, ozroq tuz solib, yaxshilab aralashtiramiz va 10 minutga dimlab qo'yamiz. Eng asosiy qismi: 2 osh qoshiq shakar va 1 osh qoshiq уксус solib, bitta aralashtirib 5 minutga dimlaymiz va olovni o'chiramiz. Mazasi shunaqa zo'r chiqqandan shartta qishga yopib qo'ydim ikkitasini. Retsept yoqqan bo'lsa, layk bosib, yo'qotib qo'ymaslik uchun сохранить qilib, qarindoshlar gruppasiga ham yuborib qo'yish esingizdan chiqmasin.